O'tmish va bugun uyg'unlashgan Denovda Sina degan qishlog'i bor. 7 ta mahalladan tashkil topgan bu qishloqqa kelgan inson milliy hunarmandchilik, ajdodlardan avlodga o'tib kelayotgan an'analar, o'ziga xos taomlar bilan yaqindan tanish imkoniga ega bo'ladi. Ayniqsa, pazandaligi bilan tanilgan aholi taomlari butun respublika bo'yicha mashhur. Shuning uchun ham aynan milliy taomlar sayli mana bir necha yildirki shu qishloqda o'tkaziladi. Bu yil ham an'anaga aylangan milliy taomlar sayli tashkil qilindi. Shu munosabat bilan tarixiy qishloqda sayil boshlanish oldidan ommaviy axborot vositalari vakillari uchun press-tur tashkil qilindi. Qishloqdagi ilk manzil o'ziga xos ta'mga ega bo'lgan somsalar tayyorlanadigan maskan bo'ldi. Nozim aka somsaxonasidan bu qishloqqa borgan inson borki, mehmon bo'lmay o'tib keta olmaydi. 1996-yildan buyon shu kasbni tanlagan Nozimjon Muhabbatov tayyorlaydigan somsalarga talabgorlar bisyor. Ikkinchi guruh nogironi bo'lsa-da, kasbini ortidan nafaqat o'zi, balki 14 nafar insonni ham ish bilan ta'minlagan. İştirakçılar baland dağlar oralab Uşar mahallasiga borishdi. Unda jurnalistler tabii tarzda bir necha asırlar oldin hosil bo'lgan hovuz bilan tanishdi. Aytishlaricha baliqlar maskan qilgan bu joyda suv sira qurumas ekan. Mahalliy aholi esa undagi baliqlarni iste'mol qilmaydi. Aksincha baliqlarga non ulashganlar niyatiga yetishi. Sariq kasalga chalinganlar ularga boqib shifo topishar ekan. Baliq hovuzi hozirda ayni pishiqchilik paytida bog'zordek olmalar bilan o'ralgan. Biz eshitishimcha tuyagumi mana shu yer. Tuyagumi bu azaldan azal bo'lgan. Vaqtiga karvon boshi o'tgan vaqtiga mana shu yerga bir tuyani ustiga bir ayol kishi bo'lgan qiz qiz kishi bo'lgan shu yerga tortib ketgan. Tuya piyasi bilan tortib ketgan. Biz buni bilmaymiz. Mana bu azaldan azal bo'lgan. Mana bek misol 250 metrdan uzoq jarlik. Lekin mana bir yerga kelmaydi bu suv. Mana baliq ko'paygandan beri bu kengayib ketdi. Avval bir maydaroq joy edi, baliqi boshqa edi. Bu baliqni hech kim ushlamaydi ham, yemaydi ham. Suv o'zidan chiqadi. Mana ikki ko'zda hozir qishloqlarga nima qilib kiran qilib olib ketgan, ikki veps olib ketgan, 10-chi sinfni tugatgan vepslar olib ketgan, qolgan suv yana tagidan chiqadi shu yerdan. Yer tagidan chiqadi. Oldingi baliqlar o'lib ketdi, oldingi baliqlar nihoyat katta baliqlar bor. Buni bilmagan mana bu yerga Hazrati Allohlarimizni qilich bilan chiqargan suvlari bor mana chashmagada. Mana bu yerga shu niyat qilib kelgan odam niyati xolisonlar bo'lgan. Befarzandiga farzand bergan, mol ketirib so'ygan, shu yerdan ay nariqa qo'l siqar joyi bor. Qo'l siqar joyiga niyat qilib qo'l tiqsangiz, ko'yningizga nimangiz bo'lsa shu narsa keladi. Munchoqmi, taggami, nima torsangiz shu narsalar keladi. Ana shunga niyat qilib ketadi, yana shu farzandli bo'lgandan keyin ketirib shu yerga o'sha niyat qilgan niyatini ketirib mol oladim, boshqa oladim, ketirib o'tkazib ketadi luboy vaqt. Baliqni ovlamagani bu yerdan ovlagan odam bir shikast topgan. Misol luboy mana shu yerdan bittasi bir o'rdak otdi, o'g'lini ko'zi ko'r bo'lib qoldi. Mana shu yerdan mana hoji bo'l, mana shu yerdan ay mana tiyagi boqqa. Shu yerga bitta baliqni shoxa sanchib ushlamoqchi bo'lgan bir o'g'illari. O'sha kunda o'ziga bir balalarni mana shu yerga bolta kirib ketdi. O'sha kunda o'ziga. Shuning uchun biror inson biror narsa bu yerdan olmaydi. Oga odam foyda ko'rmaydi, zarar ko'rsa ko'radi, foyda ko'rmaydi shunda. Bu nonni olib kelganimni sababi mana nonni hurmati mana shayxdan vaqtiga bir yaxshilarimiz o'tgan. Bir ayol kishi endi bizni eshitishimiz bo'yicha ayol kishi non yopib turgan. Shu insonga non yeng deb non uzatganlar. Issiq non uzatganlar. Keyin shuni bilan noni o'shor deb nom qolgan bu yerga. Noni o'shor deb nom qoldirib. Vaqtiga mana shu yerlarga odamlar qo'sh haydab 41-45 yillari odamlari hammasi mana shu yerga mehnat bilan o'shorni saqlab qolgan. O'shor mahallasiga go'sht nima solig'i berilgan bo'lgan vaqtiga go'sht solig'ini mehnat bilan shuni ushlab qolgan qishloqdi. Bo'lmasa o'shor mahallasi shaharga ko'chib ketgan bo'lardi. Dahnagami, Sherobodgami, qayergadir ko'chib ketgan bo'lardi. Suv mahallasi suv nimasi ozroq bo'lgan, kamchil bo'lgan. Asad Hidoyatov mana shu yerlardan suv
rais bo'lib suvni chiqarib, kim qayerlardan dori narsa qaralarini olib ketirib, seminlarni olib ketirib shu yerga suvni chiqardi, o'sha qoldi. Yarimi ko'chib, dahnaga ko'chib ketdi. Biz Denavdan Shergacha 40 km. Sinadan buyog'iga 36 km. Olisga joylashamiz. Yomg'ir, qor yaxshi bo'ladi. Ana shuning ustidan uzum jastdan yaxshi bo'ladi. G'allalari ham yaxshi bo'ladi, bug'doylari ham. O'zimiz ham qo'shaydab yer chopib bug'doy ekamiz. Qo'l bilan, qo'l mehnatimiz bilan. Rossiyaga bordi. Irkutskiga bordi. Krasnoyarskga olib bordi o'zimizning yigitlar. O'sha yigitlar hozir ham bor, olib borgan uzumlar. Dehqonchilik hammasi. Dehqonchilik mana hozir ilgari yo'q edi olmalarimiz. Mana olma ekishdi suvni evasiga. Bog' qilishdi. Navbatdagi manzilda press-tur ishtirokchilari dastlab tog' yuqorilab, keyin tog' bo'ylab, pastga tushib, Sina qishlog'ida joylashgan Sumbulamozor ziyoratgohiga borishdi. Tog' bag'ridan tabiiy tarzda chiqayotgan buloq tomchilari birlashib, tog'sh oralab jilg'a bo'lib tutashib oqib turmoqda. Ushbu buloq 3000 yil avvaldan mavjud bo'lib, hozirgi kunga qadar o'z jilvasi bilan odamlarni o'ziga rom qilib kelmoqda. Restoranning asosiy manzilgohi bo'lgan milliy taomlar sayli bo'layotgan adirlikka kirib borar ekansiz. Atrofi tog', tepaliklar bilan o'ralgan tarixiy Sina qishlog'i kengliklarini mohir oshpazlar tayyorlagan taomlar ifori dimog'ingizga xush yoqadi. Bu yerda surxonliklar o'z hududlariga xos tansiq taomlar ko'rgazmasi bilan qatnashdi. Milliy uslubda bezatilgan pavilyonlarda pazandalarning turli taomlar tayyorlash bilan bog'liq uslub, udum va an'analarini ko'rsatishdi. Bu narsa bizni tariximizga borib qadaladi-da. Bizni xalqimiz qanday taomlarni iste'mol qilgan, qanday qilib iste'mol qilganligi haqida mana bugun ko'plab yoshlarimiz tushuncha oladi. Shu sayildan barhamand bo'ladi. Endi bitta narsa borki, mamlakatimizda hozir nihoyatda kuchli taraqqiyot yo'li bor. Mamlakat taraqqiyot yo'lida ko'p savobli ishlar amalga oshirilyapti. Xalqimizni o'zini yashashdan rozi bo'lib yashash uchun qaysi muammo mavjud bo'lsa, shu muammolar o'z o'rnida yechilyapti. Buni boisi to'g'rida, mana to'g'risini aytish kerak. Muhtaram prezidentimiz shu prezident bo'lgandan beri 6-7 yil ichida qilingan ishlarni agar biz sarhisob qiladigan bo'lsak, bu narsani kunlab gapirish mumkin, soatlab gapirish mumkin. Har bir qilingan savob ishlarni men qarang, nihoyasi juda uzoq. Mana shu taomlar saylini ham men qarang, tarixi juda uzoqqa borib qadaladi. Mana hozir mamlakatimizda 60%ini yoshlar tashkil qiladi. To'g'rimi? Shu yoshlarni o'nga singdiradigan bir narsa bor-da. Masalan, mustaqillikdan oldin hayotimiz qanday edi? Mustaqillikdan keyin biz nimalarga erishdik? Buni yoshlarga tushuntirishimiz kerak, chunki mustaqillikni bo'lganiga mana 33 yil bo'lyapti. Tug'ilgan bolalar 33ga kiryapti, uni bola chaqasi bor. Bular agar o'tmishdagi tarixini bilmasa, bu odamlarda taraqqiyot degan narsani o'zi bo'lmaydi. Dunyo qarash degan o'zi bo'lmaydi. O'zi shunday osmondan kelib tushar ekan, o'zi bo'lar ekan degan maqsad bilan, niyat bilan yashaydi. Yo'q. Buni har bir qilingan savob ishning negizida, asosida nima yotibdi?
bu kandı harcayetler mi bu yaptı? Nimani közle bu yaptı? Bunlarını biz düşündürüşümüz gerek keksalar. Min marta aytgandan bir marta ko'rgazgan ma'qulda. Mana bugun yoshlar o'zini ko'zi bilan shu tadbirni ko'rgandan keyin, "Oh, bizning avlodlarimiz, o'tmishdagi avlodlarimiz shunday yashagan ekan, shunday taomlar qilgan ekan. Mana qarang, bugun bizgacha yetib keldi. Mana bugun biz taomlarni ko'rib shuni guvohi bo'ldik." Ikkinchidan, shularni o'zini qishlog'iga, tumaniga, viloyatiga, vatanimizga bo'lgan mehri oshadi. Vatanparvarlik his qo'yganadi. Bularni tarbiyalashni bitta yo'lni, yaxshi yo'lini shuni bilaman-da. Endi ko'p tarbiyalashni yo'llari prezidentimiz hamma sohani shepta qilib olib boryapti. Lekin har bir sohani o'zini ahamiyati bor, o'zini yo'nalishi bor. Bularni biz yoshlarga tushuntirishimiz kerak-da. Buni mana bugungi saylning juda katta ahamiyati bor. Ham dam olamiz. Yoshlar dam oladi, ham ko'radi, ham hayotga nisbatan munosabati o'zgaradi. Men faxriy sifatda shunday O'zbekistonda yashaganligimdan, O'zbekiston fuqarosi bo'lganligimdan faxrlanaman. Sababi munaqa go'zal, munaqa insonparvar, munaqa sharoiti bor davlatlar kamdan-kam. Men mamlakatimizga ko'z tegmasin deyman. Mamlakatimiz tobora obod bo'lib borsin. Prezidentimiz rahbarligida xalqimiz bundan-da obod, go'zal yashasin. 2000 turdagi taom joy olgan sayilda Surxonning tandir kabobi, cho'poncha, bixtirma Paloxon to'ra singari o'nlab noyob taomlarni tayyorlash sirlarini kuzatdi. Sinalik qo'li gul oshpazlar avloddan avlodga o'tib, e'zozlanib kelinayotgan nafis hunarlarni, non, somsa, patir va boshqa shu hududga xos taomlarni tayyorlash jarayonlarini namoyish etdi. Mana bugun biz milliy taomlar sayiliga keldik. Sayil juda chiroyli bo'lib o'tmoqdamiz. 70 ta taomdan iborat. Bandixon tumanidan kelganmiz. Har bir tumandan tashrif buyurgan. Sayildan qatnashimizdan maqsad milliy taomlarimizni ko'rsatib berish, kelayotgan yosh avlodlarimizga yetkazib, qadimgi narsa milliylarimizni o'rgatib borish. Bizda o'zimni qiziqishim bo'yicha shu ishni qilganman. Keyin hozirgi vaqtda o'zimizda shu biznes sohamiz, kafemiz bor. O'zimiz bir kunga 5 ta 6 ta tandir qilamiz. Tuzini yegan bu archa bilan ziravorlarni endi nima qilyapmiz? Manravat qilyapmiz. Undan keyin tandirga qo'samiz, xudo xolasa tandirga tayyor. Tandirlar ham tayyor. Bu yerga 4 ta qo'y bor, kilosi har biri 20 kilodan 80 kilo go'sht bor. Tandirga 1 soat 20 minut turadi. Men Simula mahallasining xotin-qizlar faoliman. Biz mana 20 turdan qat-qat patirlarni pishirib, bugun qadimgi zamonda momolarimizni urf-odatlarini oldinga harakat qilyapmiz. 20 tur patirlarimiz bor. Mana yong'oqlik patirimiz bor, go'shtlik patirimiz bor, qaymoqlik patirimiz bor, qovunlik patirimiz bor, ko'katli patirimiz bor. Jazlik patrimiz bor, turdilik patrimiz bor. Mana qora bug'doydan bo'lgan patrlarimiz bor. 20 tur xil patrlarimiz bor. Bu sina patrlari degani bu qaymoq bilan qilgan, sut bilan qilgan patrlarimiz. Xush kelibsizlar sina sayliga. Mana bu nonlarimiz 2 kilo undan qilingan bo'lib, unga sut bilan yog', keyin tuz qo'shilgan. Bu nonlarimiz qadimiy nonlar bo'lib, qizlarimizni uzatganimizda, o'g'il bolalarimizni uylantirayotganimizda buni pishiramiz. Chunki bu niyat qilib pishiradigan juf-juf pishiriladi har doim, juf bo'lsin deb. Shuning uchun qadimiy urf-odatlardan bizga saqlanib kelingan. Bu nonlarimiz juda mazali bo'lib, mana har doim pishirib yuramiz. 50 turdan ortiqroq nonlarimiz bor, mana uy nonlari bor. Mana bu qora bug'doydan qilingan nonlar, mana bu qora bug'doydan qilingan nonlarimiz. Mana o'si eski qadimiy nonlar, mana eskidan qolgan bu 7 barcha avloddan o'tgan eski qadimlarimiz buni toshda pishirilgan bu non bo'lib tovada pishiriladigan o'zi tovgi deydiladi bizda. Endi o'zbekchaga bilmayman, tojikchaga tovgi deydiladi buni. Shuni pishirib qadimida odamlar iste'mol qilishgan. Chunki tandirlar bo'lmagan, payda sharoitlar bo'lmagan, shuning uchun shunda pishirib iste'mol qilishgan. O'tgan yil bilan hozirgi farqi bor.
Çünkü hazır bizde ne kanonlardı, kendinden kendi pişirişadı. Oldun bana da kanonlar pişirişadı hazır adamlar. Bana bu Samarkand nonları değildi bana. Hazır şimdi nonlarımız pişirip istemol kılışadı adamlar. Bana bu yese, o kelençakka tüyülüp, kalanfur piyasoluna digen patır değildi. Açık patır değildi. Bunu hem kadimden kolgan açık patırlar. Hazırda adamlar mesela açsa, büyürtme bir yerse kıladı. Yok ki bu mesela biraz zekas birer, şundan kibirin kopa deydi, kibiramız. Bu buğday nonlar. Ushbu sayilga tashrif buyurgan tojikistonlik mehmonlar ham milliy taomlarimiz bilan tanishdi. Sayil yakunida eng yaxshi milliy taom, eng yaxshi oshpaz kabi yo'nalishlar bo'yicha g'oliblar aniqlanib, viloyat hamda Denov tumani hokimligining diplom, maxsus statuetka hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi.